Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan Techo Studio kanali. Bugun sizlar bilan 2026-yilda Telegram akkaunt o'chirishni o'rganamiz. Birinchi bo'lib Telegramga kiramiz. Xohlasang rasmiysi, xohlasang X ga kirib bemalol o'chirib olsang bo'ladi. Keyin qidiruvga Sindor uz deb qidiramiz. Sindor uz bot mana. Chiqamizdan keyin startni bosamiz. Start. Sizlarga agar start bosilgandan keyin 3-4 kanalga a'zo bo'lgandan keyin chiqadi. Mana bu. Manaqa akkauntni o'chirish deb turibdi. 5-chisiga shuni bosamiz ustiga. Bosganimizdan keyin baqa to'liq tushuntirilgan. Birinchi bo'lib mana shu saytga kirib olamiz. Kirib olganimizdan keyin nomer so'raydi. Nomer so'ragandan keyin baqa nomer kiritamiz. 91lik 720 76 18. Keyin bu yerga next degan tugmacha bor, shuni ustiga bosamiz. Gazga bosamiz. Kod keladi. Vaqtdan kelmaydi. SMS ga ham kelmaydi, faqat o'zini rasmiy ilovasidan keladi Telegramda o'zidan. Bilan o'zi keladi yo kelmaydi, men bilmadim. Kelmasa ham kerak. Короче, kelmas ekan. Baqa keyin aytilgan. Kelmagandan keyin sizlarga keladi. Menga hozir nimagadir kelmayapti. Baqa o'z aytilgan, keyin tagiga o'z telefon raqamini to'lig'icha yozamiz. Telegram kelgan saytga kirish uchun kodni sayt bo'limiga yozamiz. Namuna shunday hech kim kelar ekan. Keyin 4-chi shu 3 ta nima next bo'lgandan keyin 3 ta tugmacha bosadi. Tugmacha chiqadi. Chiqqandan keyin delete account deb chiqadi. Shuni ustiga bosamiz. Qizil bo'lib chiqadi o'rtasiga. Shu 3 ta tugmachasidan bittasini bosamiz delete account deb. O'zi qarang. Mana o'zi tushuntirib qo'ygan delete me account tugmasini 2 marta bosamiz. Bosganimizdan keyin bo'ldi, akkaunt o'chib ketadi. Tayyor, ishimiz yakunlandi. Keyin baqa yozib qo'yilgan, ehtiyot bo'ling, har xil phishing saytlar, botlarga duch kelib aldanib qolmang. Akkaunt o'chirish uchun har harflar va raqamlarni tashkil topgan kod keladi. Degan shuni chiqib o'zi aytib qo'yilgan, o'zi tushuntirib boradi. Agar videom yoqqan bo'lsa, video 1000 ta like yig'gan bo'lsa, Telegram akkaunt o'chirishda ikkinchi qismini ham chiqarishga harakat qilaman. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, podpiska bosish esdan chiqmas. Hammaga xayr. Tezroq 1000 ta bo'lishimiz kerak, omad jigarlar.